Salom do'stlar, bugun Umar YouTube. Qaranglar, bugun men bir Minecraft o'ynayapman. Eski kanalimga o'ynamagandim. Yaxshimisizlar? O'zlaringiz yaxshilarmi? Endi so'ni yoritaman. Qanaqa sizlarga zo'r uy qurishni o'rgatish foydasini o'rgataman. Okalar, like bosinglar. Videodan undan ham zo'r videolar chiqarishni boshlayman. Ko'p ball просмотр bosinglar, bular просмотр yig'ay. Endi boshlaganman o'yinni. Okalar, bilasizlarmi, hozir shahar yaratyapti. Shahar yaratib olgandan сразу o'ynaymiz. Yoki bo'lmasa o'ynamaymiz. Boshqa o'yin o'ynaymiz uniki. Okalar, kirmasa, nima kirmayapti bular? Shunchalik aniq qaranglar. To'xtanglar. Yoki ana kirdi, bo'ldi. Do'stlar, bugun qanaqasiga uy qurishni o'rgataman sizlarga. Mana. Mamani ochamiz. To'xtanglar. Do'stlar, jonsiz qilib olay. Jonsiz qilib qilsa bo'ladi. Juda oson bo'ladi. Yo, boshqa joy qilay, qo'ngga bo'lmaydi. To'kilib ketadi. Sizlarga daraxtga uy qilishni o'rgataman. Juda chiroyli uy qilishni o'rgataman sizlarga. Birinchidan narvon qo'yasizlar. Qaqqit narvon, mamaqaylar. Mana shuni qo'yasizlar. Mana shuni olib zillarni qo'yishni boshlaysizlar. Hozir ikkalam o'tirib olsin. Sizlarga undan zo'r videoni o'qazishni boshlayman. Xohlasanglar undan zo'r sizlarga yoqadigan video chiqaraman. O'tmas. Ko'p bali просмотр bo'laylik, o'tmas. Uni ham bosib qo'yinglar, lakam ham obunachi ham.